Dadasi, qarang, doim anaqa olardim-da, katta ziray olardim. Bugun ingichka bitta oldim. Hozir moda ekan shu. Yaxshi. Anaqa sochlaring bir ikkita oqarib qolibdi-da, shu bo'yab olgin, hop. Ha? Sizga tegib sochim oqadi. Oshqozonim gastrit bo'ldi. Davleniya bo'ladigan bo'lib qoldim. Asabiy nervniy bo'ladigan bo'lib qoldim. O't qopimni ham olib tashladim, appendist bo'ldim. Har bir bo'ldim sizga degan. Men sen kasalga o'xshaysan deganim yo'q. Chochingni bo'yab ol dedim, xolos. Siz shunaqasiz. Doim meni kamchiliklarimni ko'rasiz. Yaxshi paytlarimni, go'zal bo'lib yurgan paytlarimni hech ham ko'rmaysiz. Menimcha, senga uylanmasdan oldin sochlarim qop-qora edi. Mana senga uylandim, keyin sochlarim oqarishni boshladi. Keyin mana shu shang'ir gaplaringni eshitib, jim yurib, g'amdan mana semirib ketdim. Ikkalamiz ham turmushimiz kamchilik ekanmi? Indamay yuzimizga solib yuraylik. Men do'st bo'lib, chochingga oq tushni bo'yab olgin dedim, xolos. Sochimni bo'yab chiroyli bo'lib yurganimda, chiroyli bo'pti, yarashibdi, rangim uchun chiroyli demaysiz-a? Ey, it bo'lay, qaytib choching to'g'risida gapirsam it bo'lay.